Assalomu alaykum, hurmatli ko'rganlar. Uyg'ur axborot markazining xabarlar programmasiga xush kelibsiz. Men Muhammad Izzat. Bugun chorshanba. Tuvanlik ixtilon xabarlarimizning tafsilotida bo'lsin. Xitoy xabar to'rining 4-oyning 3-chi kunidagi xabarda bildirilishicha, bu yil birinchi faslda Sharq Turkistonning har qaysi chegara rayonlaridan chet elga chiqib kirganlarning soni ko'rinarli oshgan. Qo'rg'as chegara tekshirish punktining statistikasiga qaraganda, bu yil 1-oydan 3-oygacha Qo'rg'as chegarasidan O'rta Osiyo davlatlari kirib chiqqan kishilarning soni 220 mingga yetgan. Bu buldur qo'shaj mazgilga selishtirganda taxminan 211% oshgan. O'tgan yil 11-yilning 10-chi kuni Xitoy bilan Qozog'iston o'rtasida o'zaro viza kechirim qilish siyosati yo'l qo'yilgandan buyon ikki davlat o'rtasida almashtirish va hamkorliklar texnik qonuniylashgan bo'lib, chegara halqagan sayyohchilikning taraqqiyoti ko'rinarli ilgari surilgan. Qo'rg'as chegaraning kirib chiqqan sayyohchilarning soni har kuni 1600 dan 3000 odam qatimiga yetgan bo'lib, Sharqiy Turkiston ichidagi barlik chegara portlari ichida birinchi o'rinda turgan. Altay viloyatining Jiminay chegarasidagi xodimlardan egilgan uchurlar qarganda, bu yil kirgandan buyon Jiminay chegarasidan kirib chiqqan sayyohchilarning umumiy soni 18 mingdan oshib, 2019 yildagi o'xshash mazgilga selishtirganda 267% oshgan. Jiminay portidagi chegara halqagan savdo, tuqqan yuqlash, sayohat, o'qish va boshqa sabablar bilan chegaradan kirib chiqish faoliyati ko'rinarli oshgan. Chegaradan kirib chiqqan yo'lovchilarning ishiga kishib, Jiminay chegara tekshirish punkti vazifa ijro qilish va Xitoy pasportli fuqarolarning chegaradan kirib chiqish tekshirishini tekshirib kuchaytirgan. Shuning bilan bir vaqtda chet ellik yo'lovchilarning tamojindan o'tish rasmiyatida saqlangan masalalarni hal qilish uchun ularning uchirilib tafsili tizimlanib, atalmish yo'lovchilarning va chegara rayonlarining bexatarligiga alohida kafolat qilinmoqchi bildirilgan. Xitoy xabar to'rining 4-oyning 3-chi kunidagi xabarda deyilishicha, Xitoy tashqi ishlar ministrligining 3 apreldagi qarorlik muxbirlarini kutib olish yig'inida bir muxbir Amerika tarafining so'zi qaraganda 3 aprel prezident Baydenning Xi Jinping bilan bo'lgan telefon suhbatida Xiangang, Xinjiang va Xizang masalalarini tilga olgan. Xitoy hukumatı buni qanday inkas qaytardi deb so'ragan savolga Wang Yanbin, siz tilga olgan munosabatdagi masalalar qarata men sizga Xitoy va Amerika prezidentlari o'rtasidagi telefon suhbatining ba'zi konkret tafsilotlarini tanishtirmoqchiman. Suhbat jarayonida Xiangangning Xitoyga tabi ekanligi, Xiangang masalasining faqat Xitoyning ichki masalasi ekanligi aniq tilga olingan. Yangidan tuzilish kirgizilgan Xiangang asos qonunining 23-chi moddasida Xiangang alohida ma'muriy rayonining davlat bexatarligini qo'g'dashdagi asosiy qonuniy mas'uliyati to'liq o'tirib qo'yilgan. Bu barlik Xiangang aholilarining iqtisodiy va mablag' savchilarining manfaatini qo'g'dashga intoyin foydalanadi. U Xiangang aholilarining har turli huquq va erkinligiga daxl qilmaydi, aksincha kishilik huquqini to'liq qo'llaydi. Amerika Xitoyning Xiangangdagi egalik huquqi va qonun bilan boshqarishga hurmat qilishi va aralashmaslik kerak. Xitoy hukumatı Xinjiang va Xizang masalasining Xitoyning ichki masalasi ekanligini alohida ta'kidlab kelyapti. Kishilik huquq hech qanday davlatning xos mulki emas. Xitoy hukumatı kishilik huquqini qo'g'dashga intoyin ahamiyat berib. Kishilik huquq masalasi kelsak, bir davlatdagi kishilik huquq masalasiga faqat shu davlatdagi kishilarning so'zlash haqqi bo'ladi. Xitoy Amerika bilan kishilik huquq masalasida o'zaro hurmat qilishni oldin qo'rin qo'yishni xohlaydi. Ammo Xitoy hukumatı Amerikaning kishilik huquqini bo'yin qilib, Xitoy ichki ishlarga aralashishiga qat'iy qarshi turdi va yo'l qo'ymaydi deb javob bergan. Xabarlarimizga ko'ringlar, rahmat. Ko'rishguncha aman bo'linglar. Xayr xo'sh, Alloh qamonat.